Mana, salom sizlar bilan Craft Uz. Bugun biz qaysi biri Fruitga, manimcha, shu 10 bo'lsa, 10ni to'xtatish kerak, 9 bo'lsa, 9ni to'xtatish kerak, 1 bo'lsa, 1. 10 0 33. Ha, uni to'xtatish kerak ekan. Manimcha. Ha, 6 to'xtatish kerak ekan. Mashq qilib boraylik, jo'ralar. 6 to'xtatish kerak ekan. Va jicha qo'lda 95. Mana, o'ynab ko'ramiz birortasi bilan. Kim bor ekan biz bilan birorta qiladigan? Hech kim yo'q. O'tiraylikchi. Bot bormi? Bot bilan o'ynayman. Ha, bot bor. To'rtko'lbaz kanalida Manimcha bu bot. Premyera. Yoki odam. O'sha 6 to'xtatish kerak ekan. Yo'q. O, 0%. Ha, endi to'xtatagan. Ish qilib nima yetib qo'ymasin-da, xudoyim. Ey xudoyim, ey xudoyim, 93% to'xtatdim. Yeah, 95%. Minus qo'ydim. Uchinchi raund ketib bo'ladi bu o'yin. 8 to'xtatish kerak ekan. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Voy, o'tib ketib qoldi. 98%, 13 ishlagan. 99% ishlagan, man yutqazamanda. 99% yo'q, 38 38 teng. Boshqatdan. Ikkinchi raund boshqatdan boshlanadi. Yana 6 to'xtatish kerak ekan. 652, 91, 33% bo'lib ketdi. Ish qilib yutib qo'ymasin yana. Endi yutib qo'ymasin. Ay, yutmadi. Yeah. Man yutdim. Keyingisida ham man yutsam, man yutgan bilaman. U yutib qo'ysa, u yutgan biladi. 6 to'xtatish kerak. Qani, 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 qani. 6 12, 98%. Qani, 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 to'xtatish, to'xtatish. Ish qilib. Mana, yutib qo'ymasa bo'ldi-da. Man yutdim, man yutdim, man yutdim, man yutdim. Man yutdim. Man yutdim, man yutdim. Xatolar o'ta bo'ldi. Man parkurdan o'tgan. Yuta o'zi? Yo'q. 36 dollar berib. Yo'q, tushib ketdim. Yana bitta urinib ko'ramiz. Yo'q, yana. Yo'q, ma, yo'q. Yo'q. Yo'q, ma, yo'q, yo'q, ma, yo'q, yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Kerak. Qani, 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 90, 96, 13. Shu o'sha. Kutib turasizlar endi. Shuncha kutib turaverasizlarmi? Shu kerak edi menga. Nimadir chiqadi-da shundan. 3, 2, 1, 0. Nima chiqardim? Kilim, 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 kilim. 69 000 chiqdi. 69 dollar chiqdi. Shular bilan Craft Uz bo'ldi. Shu bilan videomiz tugadi. O'zim vaqtdan bo'lib qoldi, bo'pti. Kamroq video oldim. Bo'ladi, xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha, mana shu videoga 10 ta layk bo'lsa, keyingi qism chiqadi.